ikkinchi suhbatda HR endi uni haqiqatdan shu ish qo'ldan kelishligini aniqlash kerak. Misol uchun buxgalter kerak edi. Buxgalter yaxshi insonligini aniqladi. Boshqa joylardan hamma joydan surishtirdi. Normalni rekomendatsiya berdi. Yaxshilagan, sharoit to'g'ri kelmagan uchun ketgan, nimadir sog'lig'i bo'lmagan uchun bizdan ketgan deb yaxshi ijobiy fikr berdi. Endi HR uni buxgalteriyadan qo'ldan keladimi, kelmaydimi bilmaydi-yu, to'g'rimi? İkinci suhbatga spetsialist bilan birgalikda o'tkazish kerak. Endi nima? Mutaxassis unga savol berish kerak. Misol finansist kerakmi? Finansist kuchli finansist olib kelasiz, savol-javob qilasiz HR birgalikda. Yoki masalan sotuvchi kerakmi yoki katta sotuvchi kerakmi? O'sha sohani biladigan odam bilan HR nima qilish kerak? Birgalikda o'tkazish kerak suhbat. HR yaxshi odamligini aniqlab oldi. Endi bu nima qiladi? Mutaxassis yaxshi mutaxassis ekanligini aniqlab berish kerak sizga. Endi ichidan 10 tadan g'adatda 5 ta odam nima normalni o'tdi. Ya'ni spetsialist nuqtai nazardan bulardan ko'ra eng 5 tasi zo'r bilar ekan, yaxshi bilar ekan degan tavsiya berdi. Yaxshi odamlardan yaxshi biladiganlar paydo bo'ldi va suhbatning 3-chi bosqichi keldi. Unda uje nima qilish kerak? HR plus rahbar. Mutaxassis shart emas uje. Mutaxassisligini bilib oldingiz. Oxirgi suhbatda HR bilan rahbar o'tkazish kerak. Unda uje usloviya, ish usloviyalarini kelishib olish kerak. Qancha oylik beraman, nima va'da qilaman, nech kun ishlaydi, nima bo'ladi? Xodimga uje, yaxshi xodimga siz endi kompaniyangizni naboro sotishingiz kerak endi. Zo'r ekanligini, kelajagini ichidan siz balki polkovniklar chiqib kelar buni ichidan. Chunki bilmaysiz. Siz uchun rahbar maksimalni to'g'ri odam, yaxshi spetsialistligini aniqlab oldingiz. Endi sizning vazifangiz 3-da unga sotishingiz kerak kompaniyangizni. Uzoq muddat sizda qolishligi uchun siz yaxshi inson ekanligingizni, yaxshi lider ekanligingizni, yaxshi siz bilan ishlash vigidni ekanligingizni ko'rsata bilishingiz kerak. Bo'lmasa nima qiladi? Naborot bular ketib qoladi keyin. Normalni odam bilan ishlagisi keladi. To'g'rimi? Siz ham yaxshi inson ekanligingizni bu yerda nima qilishingiz kerak, ko'rsatib bilishingiz kerak. Chunki sizga uje nima normal, yaxshi odamlar keldi. Endi ichidan 3 tasi kelishuv bo'ldi, 2 tasi bilan kelisha olmadingiz yoki 2 tasi bilan kelishdingiz. Oxirgi bosqich nima bo'lyapti? Sinov muddatini belgilaysiz. Aytas, gap yo'q, mana shu usloviyada men sendan shuni kutyapman. 10% prebilim oshirishini xohlayman, marketolog oldingiz. Endi deysiz 2 oy ichida seni sinab ko'raman. Haqiqatdan 10% ko'tar olsang, keyin ofitsialni ichki kiramiz degan sinov muddati berish kerak. Ya'ni 100 tadan 2 ta keldi mana. Ko'rasizlarmi? 2 tani sinov muddatidan keyin nima bo'ladi? Bittasi qolishi mumkin. Keyin bittani ofitsialni ichki olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Ko'p e'lon berish kerak, ichidan lekin to'g'risini tanlab olish kerak. Ba'zi holatlar umuman e'lon bermaymiz. Nima qilamiz? Tanish binichlardan qidiramiz. Falonchini pistonchisi, falonchini pistonchisi 4 ta 5 ta odam bilan surishtiramizda shuni o'zini ishga olamiz. Qarindosh urug'larni olishga ishga harakat qilamiz, e'lon ham bermaymiz. O'shaning uchun qarindosh urug'lar to'planaversa, to'planaversa banda ko'payishni boshlaydi. Maksimum qancha begonalar ko'p bo'lsa, u bilan nima aloqa qilish oson. Siz e'lon berib, ishga olmaganingizdan keyin ishni kimdir qilish kerak, maksimum keyin o'ylaysiz, kimni ishga olsamkan deb bironta jiyaningizni, bironta amakingizni, xolangizni shu ishsiz yoki bo'lmasa o'shalardan nima bo'ladi? Postoyanni sizga iltimos bo'ladi. Jiyanimni ishga olgin, uni ishga olgin, buni ishga olgin degan nima iltimoslar ko'p bo'ladi. Lekin o'sha jiyaningizni ham nima filtrdan o'tkazishingiz kerak. U ham yaxshi inson, ham yaxshi qo'ldan keladigan ishchi bo'lish kerak, shuni ishga olish uchun. Prosta takka u jiyan bo'lgan uchun ishga olmaslik kerakda, filtrdan o'tkazishingiz kerak. Aynan mana shunda sizda normalni nima birinchi bosqich, naym bosqichi to'g'ri bo'lgan bo'ladi.